Aziz mehmonlar, hurmatli xonimlar va janoblar. Keling, uzoq kutilgan, sog'inilgan oqshomga xush kelibsiz. Sevgi, muhabbat, baxt saltanatidan tashrif buyurgan elchilar. Kelin kuyovlarimiz davramizga qadam ranjida qiladilar. To'ylar muborak sadolari bilan. To'ylar muborak bo'lsin. Aşrabga aşkın kuyida Ulg'ona yel dimoya yor yor ay To'ylar muborak yor canım To'yona bo'lsin Arxonada namoyan To'ylar muborak Rahmat. Aziz mehmonlar, hurmatli xonimlar va janoblar. Keling, shu o'rinda bugungi kechamiz asosiy qahramonlari, ya'ni kelin kuyovlarimizni chiroyli bir to'ylar muborak sadolari bilan davramizga mana shu go'zal to'yxonamizga taklif qilib oldik. Albatta,
bugun davramizga qadam ranjida qilganim. Qolaversa, endilikda qadam ranjida qilayotgani barcha qadrdon mehmon va mezbonlarimizga xush kelibsiz. Qadamlaringizga hasanot deya bugungi chiroyli to'y kechamizni boshlashga ijozat bergaysizlar. To'y inson umrining ajoyib oni. Shu to'yga yetganning yo'qdir armoni. Do'stlar davrasi keling marhabo sizlarga muntazir to'y dasturxoni. Beray elga salomim dilda shirin kalomim. Sog' bo'linglar har doim assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bugungi fayzli kechamizga qalb amrila mehr oqibat ila tashrif buyurgan hurmatli mehmonlar, qadrli mezbonlar. Assalomu alaykum. Bir qo'li bilan dunyoni, bir qo'li bilan beshikni tebrat olgan. Siz biz polvon deb ataguvchi yigitlarimizning ko'ngliga insoniylik tuyg'ularini sola olgan munis, mo'tabar onaxonlarimiz. Assalomu alaykum aziz akalar. Assalomu alaykum aziz opalar. Assalomu alaykum bugungi fayzli Durafshon kechaga qadam ranjida qilgan hurmatli aziz mehmonlar, qadrli xonimlar va janoblar. Azizlar, bugun hammamiz hurmat qiladigan, hammamiz e'zozlaydigan, elda yurtda o'zining chiroyli bir hurmat e'tiboriga, ya'ni xalqning mehriga sazovor bo'lgan oila, sulola hurmatli Jumaniyozovlar oilasida eng oliy niyatlar ro'yobga chiqqan kun. Shu o'rinda hammamiz yaxshi bilamiz, yaxshi kunlarda o'tganlarni eslashimiz ham qarzimiz, ham farzimiz hisoblanadi. Bugun bu oilaning tamal toshini qo'ygan qadrdon insonlarimizni eslaymiz. Rahmatlik Ahmad otamizni eslaymiz. Qolaversa, bu yorug' olamni erta tark etgan, jisman oramizda bo'lmasa-da, ruhan ruh poklari bugun davramizda parvona bo'lib birgan bo'lsin deymiz. Rahmatlik Farhadjon akamizni eslaymiz. Mana shu insonimiz yashamagan umrlarni, ko'rmagan yaxshi kunlarni yaqinlariga, farzandlarga berishlarini yaratgandan talab qo'yamiz. Shu o'rinda hurmatli davradoshlar, oila vakillarini tabriklasak arziydi. Bugun qo'llarni duoga ochib, xalqimiz tinchligi, yurtimiz obodligi, xususan farzandlari baxt kamolini tilab duo qilayotgan mana shu oilaning tamal toshini qo'ygan qadrdon insonlarimizni tabriklaymiz. Hurmatli Oygul onajonimizni bugungi to'y, aqtiq to'ylari bilan alohida tabriklaymiz. Qolaversa, oilaga daxldor bo'lgan hurmatli Olimboy otamizni mana shu chiroyli bir aqtiq to'ylari bilan alohida tabriklaymiz. Bugungi kelin-kuyovlarning baxt iqboli oila kattalarga birgalikda muborak bo'lsin. Hurmatli mehmonlar, ajoyib davramiz, chiroyli kechamiz siz birga davom qiladi. Bugun yaqinlarni, qadrdonlarni mana shu to'yxonaga jam qilib, o'zining farzandining baxtli kunlariga sherik qilayotgan ajoyib insonimiz, hurmatli Inobat opamizni bugungi farzand to'ylari bilan tabriklaymiz. Qolaversa, bu oila bilan qudashilik restoranini bog'layotgan qadrdon insonimiz Mohiraxon opamizni ham mana shu farzand to'ylari bilan alohida tabriklaymiz. Yoshlarga baxt, omadlar, bugungi kelin-kuyovlarning quvonchli damlari muborak bo'lsin. Haqiqiy o'zbekona lutfu karam, hurmat va ehtirom izhor aylagan. Kelinlik libosida misli go'zal zamonlarga, kuyovlik libosida alp qomat sulton kabi kecha ko'rkini bezab turgan kechamiz qahramonlari, Nodirbek Tursunoylari. Bugun ularning hayotlarida unutilmas kun, bir umr orzu qilingan, sog'inilgan oqshom. Ushbu kun kecha qahramonlari va ularning yaqinlariga muborak bo'lsin. Kelajakda go'zal bir oila barpo etib, unda shirinna shakar farzandlarning ota-onasi bo'lishligini bugungi kechamiz qahramonlarga tilab qo'yamiz. Tabriklaymiz. To'ylar muborak bo'lsin. Davramizni mana shu nikoh to'y kechamizni ochiq deya e'lon qilish uchun mahallamizning qadrdon insoni Bahromoy akamizni davramizni markazga taklif qilamiz. To'y kechamizni ochiq deya e'lon qilib qo'yadilar. Bahromoy aka, xush kelibsiz. Marhamat. Rahmat. Assalomu alaykum elotdoshlar, uzoq yaqindan kelgan mehmonlar. Yine bugün elatımız bir ajoyib oilalardan birisi Jumaniyozovlar oilasida bir ajoyib shodiyonada turibmiz. Marhum ukamiz Farhadbekning o'g'lining shu nikoh to'yida shu Farhad ukamizning ruhlari shu yerlarda yurgan bo'lsa bir shod bo'lib bir so'nib turgan bo'g'ay. Shu ahli Jumaniyozovlar, yarashag'amlar ahli hamma oilasi bilan hammasini shu to'y bilan tabriklayman. Shu
yigitimiz bilan qizimiz O'zbekistonimizda bir ajoyib namunali oila bo'lib yetishsinlar. Elimizga, yurtimizga xizmat qiladigan shu gala suylardan burunroq ahli jamoa bilan, elat bilan birga shu 5 to'y bilan Jumaniyozovlari ikkalasini ham qudalar bilan birga 5 to'y bilan tabriklab o'tirmak nasib etsin. Shu yerda yana dasturxon ochib, shu Jumaniyozovlar hammasi dasturxon yozib mehmon qilib turibdilar. Bemalol shu taomlarni, dasturxonga tortilgan taomlarni yeb ichib, ajoyib etib to'yimizni bir mazmunli o'tkazali. Sizlar xizmatingizda shu yerda yana to'yxona egalari bor, to'g'lar bor, videochilar bor, afshonlar bor. Hamma sizlar xizmatingizda bo'ladi. Yana Nodirbek ukamiz bir ajoyib san'atkor. Shu sizlar xizmatingizda bo'ladi. Ukasini ham shu ishlariga omad tilaymiz. Shunday el xizmatidan charchamin. Shu unvon olganlardan elat bilan tabriklab o'tirmak nasib etsin. To'yimizni Jamshid ukamiz olib boradi. Seni ham ishlaringga omad tilayman. Sog' salomat shu el xizmatidan charchamin. Shuni yig'inlarni, to'ylarni olib bormak nasib etaversin. To'yimizni ochiqda e'lon qilaman. Bemalol yeb ichib, o'ynab kulib to'yimizni mazmunli o'tkazaylik. Rahmat. Rahmat Bahrom aka, chiroyli yaxshi niyatlar, ajoyib dil so'zlar uchun alohida tashakkur. Hurmatli aziz davradoshlar, qadrli xonimlar va janoblar, keling bugungi davramiz chiroyli nikoh to'y kechamiz ochiqdiya e'lon qilindi. Bugun albatta sevgidan, muhabbatdan, vafodan, sadoqatdan turmush qurayotgan baxtli yoshlarimizni hayotlarda, umrlarida bir marta bo'ladigan baxt va visol oqshomi bilan qizg'in muborakbod qilamiz. Ser farzand, ser davlat oila bo'lishligini yaratgandan tilaymiz. Keling kuyovlar, baxtli bo'ling, omadli bo'ling, barokatli oila quring. Alloh taolo yanagi fasllardan oldinroq o'g'ildir, qizdir farzandlaringiz bo'lganda ikkala sulola vakillarini birdek tabriklash hamma yaqinlarga nasib etsin deymiz. Bemalol o'z joylaringizni, taxt ravollarni egallashingizga ruxsat beramiz. Azizlar, keling yaqin soatlar ichida siz va bizga hamkorlik qiladigan san'atkor do'stlarimiz, ya'ni elimiz suygan san'atkor o'zlarining ajoyib ovozi, chiroyli, dilrabo kuy qo'shiqlari ila xalqimiz mehriga, hurmatga sazovor bo'lgan, el sevgan, elni sevgan san'atkor Nodirbek Rahimov hamda bir guruh professional sozandalar ansambli bugun siz aziz mehmonlarga xizmat qilishga shay. Bugungi to'y oqshomimizni bir umr xotiraga muhrlashda ajoyib studiya Barno Media studiyasi ijodiy jamoasi bugun davramizda xizmatdalar. Kelin kuyovlarimiz izzatda, siz aziz mehmonlar hurmatda, qo'limizdan kelganicha, sozimizdan kelganicha, ovozimizdan kelganicha siz aziz mehmonlarga xizmat qilishga shaymiz. Hamma yaqinlar, qadrdonlar, to'ylar muborak bo'lsin. Navbat san'atkorlarga. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Bugungi to'y bilan xonadon sohibi bilan tabriklaymiz. Kelin-kuyovlarimiz ham baxt tilaymiz, baxtli bo'lsinlar. Marhamat, barchalaringizga yoqimli ishtaha, yaxshi kayfiyat tilaymiz. Xarnodonga aytmang gardu so'zingni, hasrat o'ti jisming yoqqancha bo'lmas. Xarnodonga aytmang gardu so'zingni, hasrat o'ti jisming yoqqancha bo'lmas. G'ussa bilan dona ko'zingdan, g'ussa bilan dona ko'zingdan, ashkina domingni to'kkancha bo'lmas.
aşkina davuni tüken çabulmaz. Künlü kara bilen bulmanlar ülfet, yukarı ondan turli kesafet. Her neşe kömürge eylesen hurmet, her neşe kömürge eylesen izine, üstüne kurasın yukan çabulmaz. Üstüne kurasın yukan çabulmaz. Kanavette izade tut üzüğünü, temaklıp saraytırma yüzüğünü. Her namertke rava körme sözüğünü, her namertke Rao körme sözüğünü, sözüğünü binasın yıkan çabulmaz. Sözüğünü binasın yıkan çabulmaz. Mağrur bulup kezme ömrün gülü, ahır duş kelersin hazan ile. Yüz yıl yaşayıp düşsen ecel kuliga, yüz yıl yaşayıp düşsen ecel kuliga.
o'ngingdan so'lingga boqqancha bo'lmas. O'ngingdan so'lingga boqqancha bo'lmas. Maqtum qilib hargiz olmadi aman. Yalançının zahri ölümden yaman. Yamansız oldu da zerkü bilan. Çaksa da bir çibil çakan çabulmaz. Çaksa da bir çibil çakan çabulmaz. Üstüne karasın yukan çabulmaz. Dünyaya sanıp başıma soya salıp öttiği söz nöbetinde kaseyi devran dolup öttiği. Tamavr bu maşrık batamamin alıp öttiği bir nağma çüsün içe nağlamer çalıp öttiği. Mecnun göreyim çavki giriban bulup öttiği. Leylini göreyim çayı handan bulup öttiği. Leylini göreyim çayı handan bulup öttiği. Bir neçelerinin aşık azar ağı koşuldu. Takdiri ezel kitabıda şunday yazıldı. Mansuri alar hak dediğim dağırga asıldı. Mağrib şahının kızı ul kanalına çatıldı. Yüzümü göreyim kul dediler mundan satıldı. Ahırda göreyim Mısır'da sultan bulup ötti. Ahırda göreyim Mısır'da sultan bulup ötti. Dünyayı felaket destinden dav dile bidav. Dünyayı felaket destinden dav dile feryat. Sen misli uşel cilve yaru elder perizat. Firavuni yazıp ötte surunem nurdi şeddat. Sıra okudu nice gazal bir nice abiyat. Şirin dediği çekti cefa aşığı Ferhat. Tağlar yüzünü Allah
ağlayu reyhan kılıp ötti Tağlar yüzünü ağlayu reyhan kılıp ötti Mahtum kuluduz tutma ki sen dünyanı yalan Hazır külersin sonraklar seni pişayman Aldığında hava trisrat kübrigi mizan Ahırda acel koymadı Yıl yaşab lukman Beskarlık afetidir bu Kahri zımıstan Kübbendelerin mülkünü Veyran kılıp ötti Kübbendelerin mülkünü Veyran kılıp ötti Neylerim bağı çemen seyride canım bulmasa Neylerim bağı çemen seyride canım bulmasa Mıstata silkini baryan xıramam bulmasa Sarva kamet ağrezi gül kadray xam bulmasa Gözü şena özü berna şayı kurban bulmasa Ölmeyin muhacirde cismim aracan olmasa Başıma düşken bana sevdalarındır müşkülüm Lakal bir yoklamaydı kayda kaldı dip kulum Serbest rasretlerin şadiyet şalin aldırdım O yüzün bir görmesem her gün karanlıdır dilim Ravşan olmaz geceler olmayı taban olmasa Yığlamayım bekası mazlumluğumga dostlar Sorsanız şudur sebep mağlumluğumga dostlar Sor geli ahval zavrumga kadardan olmasa
Gözlerimden yaş döküp ağladı ometler bilen. Santana taktıydı yavrum meşine ometler bilen. Çıksa 100 yıl türlenip husni muratlar bilen. Oğlum yürümez ulu kişi görüyende kurban bulmasın. Bu cihanda bir peri ruhsar üçün xislat kabi. Bormikan afsona bo'lgan yavr üçün xislat kabi. Ali yolg'on bevafo dildor üçün xislat kabi. Gece gündüz qon yutib ash'or üçün xislat kabi. Aşığı sadık emas ağlamığa da sağ olmasın. Aşığı sadık emas ağlamığa da sağ olmasın. Oy marhamat, endi davramizni sho'x yalla qo'shiqlar bilan davom qildiramiz. Qarindoshlarni, amma bolalarni barchalarni davramizga taklif qilamiz. Nasip bir zaman yalnız bir tane.
Nasıl bir gelmesem yeter. Sağ ol, sağ ol. Hicranıda örtegenme sizni iş, ne küylere salması git kızını iş. Hicranıda örtegenme sizni iş, ne küylere salması git kızını iş. Hiçbir aşık sevgisiga okşamaz, saadetli sadakatli bizni iş. Hiçbir aşık sevgisiga okşamaz, saadetli sadakatli bizni iş. Oynab kulib muhabbatning o'tida ikkimizni yonganimiz boshqacha. Ish o'ynashib lablarimiz bog'lidi, xumor qonganimiz boshqacha. Oynab kulib muhabbatning o'tida ikkimizni yonganimiz boshqacha. Ish o'ynashib lablarimiz bog'lidi, xumor qonganimiz boshqacha. Raşkutada dağda kaldı şumrakım. Hayret ile izlerimizden bakıp Raşkutada dağda kaldı şumrakım. Gülün seyri teylik çemenler kürkün, çekkenize kızıl güllerden takıp. Gülün seyri teylik çemenler kürkün, çekkenize kızıl güllerden takıp. Oynab külüp muhabbetin ortada İkimizni yonganimiz boshqacha. Ish o'ynashib lablarimiz bog'lidi, xumor qonganimiz boshqacha. O'ynab kulib muhabbatning o'tida ikkimizni yonganimiz boshqacha. Ish o'ynashib lablarimiz bog'lidi, xumor qonganimiz boshqacha. Yorni jafosi O'ynab kulib muhabbatning o'tida ikkimizni yonga
başkaça. Oynab kulib muhabbating o'tida ikkimiz yonganimiz boshqacha. Ishq o'ynashib lablarimiz bolidan xumor qonganimiz boshqacha. Xumor qonganimiz boshqacha. Xumor qonganimiz boshqacha. Davom qilamiz marhamat. Davramizda taklif qilamiz ayollarimizni, qarindoshlarni. Barchalarni marhamat. Sochlarini yoyib shukiz keladi, labi bol yuzlari qirmiz keladi. Sochlarini yoyib shukiz keladi, labi bol yuzlari qirmiz keladi. Gece gündüz gözüm giryan yoluna, bacalattı aydan rengi ruyuna. Gece gündüz gözüm giryan yoluna, bacalattı aydan rengi ruyuna. Binalanı koyup loppu koluna, kalbimde dağlanan şükiz geledi. Binalanı koyup loppu koluna, kalbimde dağlanan şükiz geledi. Saçlarını yayıp şükiz geledi, labi bal yüzleri kırmızı geledi. Saçlarını yayıp şükiz geledi, labi bal yüzleri kırmızı geledi.
Davom qilamiz marhamat. Davramizda taklif qilamiz. Maksataman gül bilen Moldagi bülbül bilen Maksataman gül bilen Moldagi bülbül bilen Ahırdan gülünmezler saçları sümbül bilen Ahırdan gülünmezler saçları sümbül bilen Menemen yarım hoşray hoşray Bir özümlü canım hoşray hoşray Suda kumda yerde gökte dengi tapılmaz Köyümlü asmanında 14 günlük ay Menemen yarım hoşray hoşray Ahlakları balım hoşray hoşray Suda kumda yerde gökte dengi tapılmaz Köyümlü asmanında 14 günlük ay Örtmesini en güzel baharı özüysen Göz açkan her günümde naharı özüysen Mihrinden sermez olup bütün bir ümit Köyüme akkan sevgi elharı özüysen Köyüme akkan sevgi elharı özüysen Menemen yarım hoşray hoşray Bir özümlü canım hoşray hoşray Suda kumda yerde gökte dengi tapılmaz Köyümlü asmanında 14 günlük ay Menemen yarım hoşray hoşray Ahlakları balım hoşray hoşray Suda kumda yerde gökte dengi tapılmaz Köyümlü asmanında 14 günlük ay Duruşu bir mucize Hayatım yok yine gel güzel Duruşu bir mucize Hayatım yok yine güzel Gözleyim seni ilayım Bilur bin baktığımıza Gözleyim seni ilayım Bilur bin baktığımıza Menemen yarım hoşray hoşray Bir özümlü canım hoşray hoşray Suda kumda yerde gökte dengi tapılmaz Köyümlü asmanında 14 günlük ay Menemen yarım hoşray hoşray Ahlakları balım hoşray hoşray Suda kumda yerde gökte dengi tapılmaz Köyümlü asmanında 14 günlük ay Davom qilamiz marhamat. Gülüyüp durun görüşkende Gözüne gözlere düşkende Gülüyüp durun görüşkende Gözüne gözlere düşkende Hoşlayıp oturman yine sağlanıp bir görüşkende Hoşlayıp oturman yine sağlanıp bir görüşkende Aslan aslan yürüyüp gelin Açılışıp yürüyüp gelin Aksız nedep yandı yürek sağlananın bilip gelin Aslan aslan yürüyüp gelin Açılışıp yürüyüp gelin Aksız nedep yandı yürek sağlananın bilip gelin Züre züre can sana kurban Hayırın bu inmem neyle soracağım Züre züre can sana kurban Hayırın bulamam neyle soracağım Senden ayrılıp kulum kayrılıp ben
Aşık bulayım ben neyli suracan Züre züre can can sana kurban Ayrı bulamam neyli suracan Aklımı aldan koklara sallan Aklımı aldan ey koklara sallan Kalbimde kollan şal senemim gel Kalbimde kollan şal senemim gel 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 ah alemim gel Garibim bana şal senemim gel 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 ah alemim gel Garibim ben şal senemim gel Yandım sallanıp ben de aldanıp Yandım sallanıp ben de aldanıp Yürüme tatını be gel güzelim gel Yürüme tatını be gel güzelim gel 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 ah alemim gel Garibim bana şah senemim gel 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 ah alemim gel Garibim ben şah senemim gel Aman aman oynalı, dezgi çalım oynalı Aman aman oynalı, dezgi çalım oynalı Oynamalı kalmasın devremizde oynalı Oynamalı kalmasın şu devrede oynalı Oynadılar dermanda, oynamadan ermanda Oynadılar dermanda yey, oynamadan ermanda Dezgi köyü başkaça, oynatar yüz yaş içe Dezgi köyü başkaça, oynatar yüz yaş içe Aman aman oynalı, dezgi çalım oynalı Aman aman oynalı, dezgi çalım oynalı Oynamalı kalmasın devremizde oynalı Oynamalı kalmasın şu devrede oynalı Kara göz baktım bana nazladım yaktım bana Kara göz baktım bana şu nazladım yaktım bana Kara göz baktım bana nazladım yaktım bana Kara göz baktım bana şu nazladım yaktım bana Kaşlarını mat desem yüzleri taneter mi? Nazlarını uylasam sızları zareter mi? İmküleri dizim dizim şunu kumar eter mi? Şu nazlanı işkın daman bizim niyareter mi? Başkalarını giydirip bak düşün hayrını Kara göz baktım bana nazladım yaktım bana Kara göz baktım bana şu nazladım yaktım bana Kara göz baktım bana nazladım yaktım bana Kara göz baktım bana şu nazladım yaktım bana Davom qilamiz marhamat. Yoshlarimiz taklif qilamiz zaynamizga. Стройная и симпатичная Осанка аристократичная Талантливая и тактичная Умеет классно рисовать Но от беда характер непростой День этот не каприз очередной Ой-ой, никак я не могу ее понять Мне так и хочется сказать Девочка, стоп, не надо путать шалахо с ломбада Под окнами твои
endi erkalatlar kim arasingni qo'yindi o'zing sonda yuragim ey bo'ldi tarjim endi erkalatlar kim arasingni qo'yindi o'zing sonda yuragim o mademoiselle madam go'zalsan da hammadan arashimsan o'zimni chimirma qo'shib bilan o mademoiselle madam go'zalsan da hammadan arashimsan o'zimni chimirma qo'shib bilan o Mademoiselle madam, güzelsen de hammadan arashimsan o'zimni chimirma qo'shib bilan sen ha mani yondirasan yo atay qilasan juda qaysarsan ohoy osmondamisan ha mani yondirasan yo atay qilasan juda qaysarsan oh mademoiselle madam go'zalsan da hammadan arashimsan o'zimni chimirma qo'shib bilan oh mademoiselle madam go'zalsan da hammadan arashimsan o'zimni chimirma qo'shib bilan oh mademoiselle madam go'zalsan da hammadan arashimsan o'zimni chimirma qo'shib bilan oh mademoiselle madam go'zalsan da hammadan arashimsan o'zimni chimirma qo'shib bilan Marhamat, kuyovimiz do'stlar uchun yarimizda taklif qilamiz. Karang ro'mol boshında gencimlari qaşında Karang ro'mol boshında gencimlari qaşında o'zi necha yaşında o'zi necha yaşında qayg'u alam boshında qayg'u alam boshında başından Digirmanın daşından Su geledi başından Digirmanın daşından Ağalına kaylansın Ağalına kaylansın ey Gözünün yaşından Gözünün yaşından Kara göz boy boy, ala göz gel beri, kara göz gel beri.
Kayısı falay burcunun bir pır anvarısın. Kayısı sedev durucunun gevher şahvarısın. Kayısı tenavisi nafayı tatarısın. Kayısı çemen zarının nalayı gül narısın. Söyle bana iyi senem kimin nesi var yarısın. Ala göz boy boy boy, kara göz boy boy. Ala göz gele bere hay, kara göz gele beri. Ala göz boy boy boy, kara göz boy boy. Ala göz gele bere, kara göz gele beri. Hamra yoldasız marşını sana xal. Külbeyi zanıma bulsa germima. Kavana maksudun arasına yine beyan. Söyle bana iyi sanam kim nesi var yarısan. Ala göz boy boy boy, kara göz boy boy. Ala göz gel bana, kara göz gel bana. Lelne bir şeniye var muhmar olma. Mirin yadını bestesi Dörana zor olmalı. Dörana varmışına aşık zor olmalı. Söyle bana iyi senem kim nesi var yarısan. Ala göz boy boy boy, kara göz boy boy. Ala göz gel beri hay, kara göz gel beri.
göz voy voy voy, kara göz voy voy, ala göz gel baray, kara göz gel baray, ala göz voy voy voy, kara göz voy voy, ala göz gel baray, kara göz gel baray. Rahmat. Ey Ahmad. Nodirbek Rahimov ijro uchun, xizmat uchun tashakkur. Xalqimiz, elimiz yaxshi kunlarda, xususan to'ylarda xizmat qilishlik sizga nasib etsin. Xush kelibsiz. Tabriklaymiz. Demak, aziz davradoshlar, hurmatli xonimlar va janoblar, bugungi davramiz, to'y kechamiz sizu biz birga davom qiladi. Shu o'rinda bugun davramizda chiroyli raqsga tushgan ajoyib insonlarimizni oila vakillari nomlaridan rahmatlarni yo'llab o'tamiz. Tabriklaymiz. Xush kelibsiz. Bugun sulola vakillarini tabriklash maqsadida to'yxonamiz markaziga yetib kelgan qadrdon mehmonlarimizdan ruxsat bersangizlar, yaxshi niyatlarni, istaklarni qabul qilib olsak, nur ustiga a'lo nur bo'ladi. So'zning gapiri, so'z qadrini bilganga, uni tinglab, unga amal qilganga. Oilaga daxldor bo'lgan insonlarni birin-ketin taklif qilamiz. Hurmatli doyinlar nomlaridan Erkinboy akamiz ilk tabrik so'zlarini birgalikda boshlab beradilar. Kelin-kuyovlarga, sulola vakillariga niyatlarni Erkinboy aka sizdan eshitamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. To'y davramizga xush kelibsiz. Yaxshi niyatlar. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli davra qatnashchilari. Mana bugun shu sulolaning yaqinlari o'tganlarini eslamay bo'lmaydi. Mana shularning Ahmad akamni, masalan, Jamila enamni, Masjirbek jiyarimni, Farhatjonni yo'llarga ular yurgan bo'lsin. Endi mana bu ikki yoshni baxt to'y bilan tabriklaymiz. Doim ikki yosh baxtli olsun. O'zlaridan ko'paysin. Doim. Indiki shulardan murat xudolarimiz 5 ga ketdilar. Bu ailenin dargaları, mesela Aygül Yenemli, Yaraş Dayımlı, mesela Rüstemli, Sadaldanı, Ravşanbekli bu toy bilen tebrikliyimiz. Kudamız alın bu anam şu toy bilen tebrikliyimiz. Rahmet. Rahmat. Rahmat. Tabriklaymiz. To'ylari muborak bo'lsin. Yo'llagan niyatlar ro'yobini tilaymiz. Mana shu sulola vakillari bilan bordi-keldi bardavom bo'lishligini yaratgandan so'rab qolamiz. Tabriklaymiz. Azizlar, davramiz kechamiz davom qiladi. Bugun bojalar nomlaridan Baxtiyor akamizdan chiroyli to'y tabriklarini qabul qilamiz. Baxt uchun mehr, sevgi kifoya. Hayot qonuniga eting rioya. Yaratib yashang ulug' bir g'oya. To'ylar muborak. To'ylar muborak. Baxtiyor aka, xush kelibsiz. Yurak so'zlaringiz. Marhamat. Assalomu alaykum aziz o'rtoqlar. Mana bugun inobat farzandlarni uylantirib, yaxshi orzularni erishib o'tiribdi, to'y qilib. Ilohim shu Farhatning yotganlari yaqtirib bo'lsin, joylari jannatdan bo'lsin. Shu gelin inobatlar xizmatlari buyursin, baxtli bo'lsinlar, qo'sha qarsillar. Xudo taraflari giyo bilan tabriklaymiz. Yoshlar baxtli bo'lsin. Rahmat, hurmatli mehmonlar, xush kelibsiz. Aziz davradoshlar, qadrli mehmonlar. Yaxshi niyatlarni, zakasnoy to'y tabriklarini bozorchilardan qabul qilib olamiz. Bardovoy aka, davramizga xush kelibsiz. Oila vakillaridan chiroyli niyatlarni, istaklarni sizdan eshitamiz. Bozorchilar nomlaridan. Marhamat. Yaxshi, rahmat. So'z belgilash uchun. Shu yoshlarni tabriklaymiz. Vaqtli bo'lsinlar, o'zlaridan ko'paysinlar, yelib yozilsinlar. Birden shunday yaxshi kunlarga kelib tabriklab o'tish hammaga nasib etaversin. Hammani yetirsin shunday kunlarga. Rahmat. Rahmat.
Demak, aziz mehmonlar, davramizni birgalikda davom qildiramiz. Oilaga, silolaga daxldor bo'lgan insonlardan niyatlarini qabul qilamiz. Ustoz desak ham bo'ladi. Mana Farhodjon og'am bilan yaqin bo'lgan qadrdon insonlarimiz, mahallamizning qadrdon insoni, hurmatli mehmonimiz Abdulla aka ajoyib dil so'zlarni oila vakillariga birgalikda sizdan qabul qilib olamiz. Xush kelibsiz. Marhamat. Keling. Assalomu alaykum hurmatli davra qatnashchilari. Mana bugun Jumanazoblar xonadonida katta to'y tantana. Kelin keldi, shu kelin bilan Jumanazoblar hammasini tabriklaymiz. Shu kelin 2 yosh baxtli bo'lsin, o'g'il qizlari ko'p bo'lsin. Shularga aqtiq, cho'g'liq, yaxti ko'rib 100 yoshga girmoqchilar nasib bo'lsin. Do'stimiz Farhodning shu ruhlari ham shu yerda aramizda bo'lib, xursand bo'lib yurgani bo'lsin. Farhodga bermagan yoshni Alloh taolo ham shu farzandlarni qo'shib bersin. Shu Jumanazoblarning xonadonida yaxshi kunida sherik bo'lib kelib o'tirgan elotdoshlar, o'qimoqchilar hammaga kattadan katta rahmat, sizlarning ham o'ylaringiz yaxshi kunlar to'ylab bo'laversin. Hamma yaxshi kunlarda o'tirmoq nasib bo'lsin. Rahmat. Rahmat. Abdulla aka, tabriklaymiz, to'ylar muborak bo'lsin. Ajoyib niyatlar, istaklar ro'yobini tilab qo'yamiz. Hammaga xush kayfiyat tilaymiz. Ayollarimizdan niyatlarni qabul qilamiz. Farzandlar baxtidan xushvaqtmiz bugun. Do'stlar didorga mushtoqmiz bugun. Baxtli bo'lsin, taxtli bo'lsin, kelin kuyov o'ynab dillarda qolmasin tuguni. Yaxshi niyat orzu bilan yoshlar bugun bosh qo'shadi. To'yga kelgan yor va do'stlar chin yurakdan, chin qalbidan qutlashadi. Bugun oilaning qadrdon insoni albatta bugun farzandini oq yuvib, oq tarab ham ota, ham ona o'rnida bo'lib kamol to'ylarni qilib quvonib o'tirgan ajoyib insonimiz, onajonimiz, Inobat onajonimizni hurmat qilib kelgan sinfdoshlari davramizda bor. Chiroyli dil so'zlarni yaqin sinfdoshlar nomlaridan birgalikda qabul qilib olamiz. Orzugul opamiz bugun to'yda aytmoq so'zlarin yurak. Tilamoqchi kelin kuyovga eng baxtli, chiroyli tilak. Orzugul opga davramizga xush kelibsiz. Marhamat. Nerdalar? Bu yondami? Assalomu alaykum davra qatnashchilari. Mana bugun dugonamiz Inobatning hayotindagi eng yaxshi baxtli kuni, farzandining baxtini ko'radirgan kun. Iloyim shu kelinimiz kelin emas, qiz bo'lib kelgan bo'lsin. Xudoyim xizmatlari buyursin,